Assalomu alaykum tarix muxlislari. Bugun O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Timuriylar tarix davlat muzeyi Xalqaro Amir Temur xayriya jamoat fondi tashkil qilgan tarix fanlari nomzodi Habibullayev Nozim Nasibullayevichni xotirasiga bag'ishlangan ilmiy anjuman bo'lib o'tdi. Bu ilmiy anjumanda Xurshid Fayziyev, Temuriylar tarixi davlat muzeyi direktori Bahrom Abduhalimov, O'zbekiston Fanlar Akademiyasi vitse-prezidenti Azamat Ziyo, tarix instituti direktori Mirzarahim Abbos, O'zbekiston prezidenti administratsiyasi bosh konsultanti hamda Dilorom Yusupova, Muhammad Ali, Dilorom Alimova, Jannat Ismailova, chet elliklardan Leydendan Yelena Paskalova, Fransiyadan Frederik Beresans, Mirsodiq Ishoqov va boshqalar so'zga chiqdilar. Ta'kidlangandek, Nozim Habibullayev 1996-yildan 2014-yilgacha Temuriylar tarixi davlat muzeyi direktori bo'ldi. Bir necha yil Amir Temur jamoat fondi rahbari bo'ldi. Undan tashqari bir payt O'zbek muzeyi direktori, keyin nodavlat tashkilotlar rahbari kabi lavozimlarda ham ishlagan ekan. Endi bu odam nomzodlik ishi uchun qo'lyozma ishlab chiqarish tarixini o'rgandi va bu sohada risola chiqardi. Keyin men bilishimcha 4 ta shogirdni mavzu berib fan nomzodi qildi. Bittasi fan doktori bo'ldi. Umuman Nozim Habibullayev boshqalarga nisbatan e'tiborli, o'z hurmatini bilgan olim edi. Oxirgi yillarda Islom sivilizatsiyasi markazini topshiriqlarni bajarishda birga harakat qildik. Men avval muzeyga kelganda Nozim Habibullayev doim yaxshi kutib olgan. Keyin mana 16-yildan buyon birga ishladik. O'zaro hurmatda bo'lardik. Oliy janob inson edi, joyi jannatdan bo'lsin, bola chaqalari bor bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat.